150 dollarga qimmat корейский набор olib nima qilasizlar? Man sizlarga бюджетный аналог topib qo'ydim. Videoni oxirida bu kremni qanday qilib tekinga olishni o'rgataman. Asosiy tarkibi pantenoldan iborat bo'lgan uchtasi birda kremi yuzimiz uchun toner, krem, essens vazifasini o'taydi. Tarkibi yana yuzimizni tiklaydi, tinchlantiradi, namlikni uzoq vaqtgacha saqlaydi va yumshoqlik beradi. Parvarishga qaramay, agar yuzingiz hali ham quruq, noqulay bo'lsa, unda yuzingizga to'g'ri parvarish tanlang. Keysar brendi ostidagi Koreya mahsulotini 5 kun davomida yuzimga qo'lladim. Ushbu video hech qanday filtrlarsiz olinyapti va yuzimdagi natijani ko'rishingiz mumkin. Krem hamma turdagi yuzlarga tushadi. Kremni bepul qo'lga kiritishni istasangiz, video описания sidagi profilga o'tasiz va ular sizga mahsulotlardan birini jo'natadi. Mahsulot haqidagi fikringizni videoga olib, Instagram sahifangizga joylaysiz. 2026-yil 23-yanvar kuni ishtirokchilardan faqat bir kishi 2000 dollar pul yutuq va koreyalik model bilan bitta rolikda suratga tushish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shoshiling, balki bu yutuq sizniki bo'lar.